assalomu alaykum aziz abituriyentlar sizlar bilan bugun mana to'rtinchi bo'limga ham yetib keldik uchinchi bo'limni yakunlab to'rtinchi bo'limimiz meloddan avvalgi oltinchi va melodiy uchinchi asrlarda o'rta osiyo deb nomlanadi demak bu bo'limda bilib turganingizdek o'rta osiyo haqida jumladan vatanimiz tarixi haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz ya'ni qadimgi dunyo davridagi ma'lumotlari bilan tanishamiz bu bo'limdagi birinchi darsligimiz bo'yicha esa o'ttiz birinchi mavzu hisoblangan o'rta osiyoda ahmoniylar hukmronligi mavzusiga keldik bugun shu mavzu haqida gaplashamiz demak boshladik o'rta osiyo hududini bosib olishga harakat qilgan birinchi fors hukmdori bu kir ikki hisoblanadi o'zi kir ikki ahmonna davlatining asoschisi ham hisoblanadi sulola bo'yicha ham birinchi hukmdor hisoblanadi uni bosib olingan hududlari parfiya marg'iyona va baxtriya hududlarini bosib olgan o'rta osiyoda dastlab keyin esa massagetlar ustiga yurishni amalga oshirgan bu yurish meloddan avvalgi besh yuz o'ttizinchi yilda amalga oshirilgan ekan bu yurish haqida mashhur tarixchi tarix otasi deya e'tirof etilgan e, gerodot tomonidan sharhlangan ya'ni o'sha ma'lumotlar yozib qoldirilgan o'z asarlarida uni ma'lumotiga ko'ra massagetlar malikasi bu tumaris hisoblangan tumaris demak krikkiga taklif beradi ya'ni tinch urushmasdan iziga qaytib ketishni lekin krikki bunga rozi bo'lmasdan amudaryodan kechib o'tadi va massagetlar ustiga yurishni amalga oshiradi bu yerda o'sha gerodotning bu jang haqida yozib qoldirgan ma'lumotlaridan bir parcha keltirilgan demak buni birgalikda o'qiymiz bu jang ceng, barcha janglardan ham dahshatliroq edi avval har ikki dushman kuchlari bir biriga qarshi jangovar saf tizishib kamondan o'q yog'dirishdi o'qlari tugagach qo'llariga hanjar va nayzalar olib dushmanga qarshi tashlandilar jang uzoq davom etdi hech kim chekinishni xayoliga ham keltirmasdi ko'p qon to'kildi nihoyat massagetlarning qo'li baland keldi fors qo'shinlarining ko'pchiligi qirildi jang maydonida kir ikkining o'zi ham halok bo'ldi deya eslaydi uh, va yozib qoldiradi geradot bu uh, joyda esa xarita berilgan xaritada o'rta osiyoning o'sha ahmonli davlat tarkibiga kiritilgan hududlari tasvirlangan buni darsligingizdan bu xaritaga no yana ham e'tiborli bo'lib qarab eslab uh, qolishga harakat qilamiz keyingi ma'lumotimiz ahmoniy hukmdor dorobir haqida bo'ladi dorobir hukmronligining birinchi yili marg'iyonada qo'zg'olon uyushtirildi ya'ni u dorobor hukmronligining birinchi yili esa o'sha meloddan avvalgi besh yuz yigirma ikkinchi yil nazarda tutilyapti chunki dorobir hukmronligi melotdan avvalgi besh yuz yigirma ikkinchi yilda boshlangan marg'inonda qo'zg'olon ko'tarildi qo'zg'olon rahbari esa frada hisoblanadi qo'zg'olninchilar bilan fors qo'shinlari o'rtasida hal qiluvchi jang ham o'sha yil bo'lib o'tdi va uh, qo'zg'olinchilar mag'lubiyatga uchratildi frada asrlikka olinib qatl qilingan bu haqidagi ma'lumotlar esa behuston qoyatosh yozuvlarida qayd etilgan chunki behuston qoyatosh yozuvlari bu forslar haqida ma'lumot beradigan asosiy yozma manba hisoblanadi dorobir hukmronligining uchinchi yili esa ya'ni miloddan avvalgi besh yuz o'n to'qqizinchi yil nazarda tutilyapti u saklar ustiga yurish qiladi bu haqidagi ma'lumot ham behustun qoyatosh yozuvlarida saqlanib qolgan va bu ma'lumotlardan parcha keltirilgan shoh doro ayturki keyin qo'shin bilan saklar mamlakatiga yurish qildim ya'ni frado qo'z'olondan keyingi voqeani nazarda tutyapti keyin uch o'tkir quloq kiyib yuruvchi saklar jangga kirdilar men daryodan o'tgach saklarni tamoman tormor keltirdim qolgan qismini asirga oldim ularning skunxa degan sardorini qo'lga tushirib huzurimga keltirdilar shunda men ularga boshqa bir sardor tayinladim men shunday bo'lishini xohladim so'ngra bu mamlakat menga tobe bo'ldi deb yozib qoldirilgan ekan bu manbada ayni paytda bu yurish haqida bir tarixchi boshqacharoq ma'lumotni keltiradi bu tarixchi yunon tarixchisi poleen melotdan avvalgi ikkinchi asrda yashab o'tgan uning asarida Uh, bir rivoyat haqida yozib qoldiriladi bu rivoyat saklar rivoyatiga asoslanib unda hikoya qilinishicha forslarning qoshiga saq qabilasidan bo'lgan bir cho'pon ya'ni shiroh keladi va u fors qo'shinlarini o'zidan boshqa hech kim bilmaydigan so'qmoq bilan saklarning orqa tomoniga boshlab borishni aytadi suvsiz cho'li biyobon bo'ylab yetti kun davomida yo'l yurishadi tashnalikdan do'zax azobini chekayotgan forslar o'zlarining aldanganligini sezib qoladi forslar jasor cho'ponni o'ldiradi dorobirning saklar ustiga yurishi muvaffaqiyatsiz tugaydi deb o'sha parchani polen o'z asarida keltiradi ahmoiylarning hukmronligida uh, o'rta osiyo hududining boshqarilishiga to'xtalamiz mamlakat alohida viloyat ya'ni satrafliklarga bo'lib boshqarilgan ya'ni satraflik nima desak viloyat deymiz xshatra so'zidan olingan forscha satra ya'ni viloyat so'zidan kelib chiqqan viloyat boshlig'i satrapga cheklanmagan hokimiyat berilgan demak uni hokimiyati hech qanday bir tashkilot yoki amaldor tomonidan cheklanmagan satraflarning ko'pchiligi ahmoniylar sulolasi vakillaridan olingan ekan sataraflikka bo'linishi ham demak dorobir davrida amalga oshirilgan bunga ham e'tiborli bo'ling birinchi davlatni satraflikka bo'lgan shaxs bu dorobir hisoblanadi o'rta osiyoning forslar bosib olgan viloyatlari esa uchta satraflik ya'ni uchta viloyatga bo'lingan har bir satraflik yillik soliq to'lagan bundan tashqari qarim xalqlar demak turli xil qurilish ishlariga saroy va ibodatxonalar qurilishlariga ham safarbar etilgan bu albatta majburiy amalga oshirilgan soliqni ular kumush ko'rinishida chorva mollari ko'rinishida hunarmandchilik buyumlari ko'rinishida kiyim kechaklar va hayvon terisi ko'rinishida de, demak to'lashgan ekan yillik soliqni dorobir va uning vorisi kserks hukronligi davrida bosib olingan viloyatlardagi o'rta osiyo xalqlari yunon fors urushlariga ham safarbar etilgan yunon fors urushlarini eslaymiz melotdan avvalgi to'rt yuz to'qsoninchi va melotdan avvalgi to'rt yuz qirq to'qqizinchi yilgacha e, demak bo'lib o'tgan edi o'sha uh, yunon fors urushlarining dastlabkisi marafon jangini eslaymiz bu milotdan avvalgi to'rt yuz to'qsoninchi yilda o'sha marafon jangi markazida demak saklar muvaffaqiyatli urush olib borgan kimlar muvaffaqiyatli urush olib borgan desak saklarni ta'kidlar ekanmiz o'sha o'rta osiyolik jangchilarning qurollari haqida ma'lumotni esa gerodot asarlaridan olish mumkin bu haqdagi ma'lumotni ham gerodot yozib qoldirgan uni ma'lumotiga ko'ra baxtriyaliklar e'tiborli bo'ling baxtriyaliklar kamon va nayzalar bilan saklar hanjar yani, va jangovar boltalar bilan xorazmiy va sudiylar xuddi baxtriyaliklarnii kabi ya'ni kamon va nayzalar bilan qurollangan kserks qo'shindagi eng yaxshi jangchilar esa bu sak va baxtriya jangchilari suoriylari hisoblangan suariy tushunchasi suari bu otliq qo'shin degani bu oldingi ma'lumotlarda ham ta'kidlab o'tilgan edi endi bu davrda madaniyatning rivojlanishiga to'xtalamiz meroddan avvalgi oltinchi to'rtinchi asrlarda madaniyatning rivojlanishi yozma va arxeologik manbalar asosida o'rganiladi va bu manbalardan e, olingan ma'lumotlarga ko'ra o'sha davrda hunarmandchilik zargarlik tikuvchilik kulolchilik va binokorlik sohalarida yuksak darajaga erishilganligi e, aytiladi ya'ni o'rta osiyo xalqlarining e, sohalarni qaytaraman siz ham demak e'tiborli bo'ling va bularni tushunib eslab qolishga harakat qiling hunarmandchilik zargarlik tikuvchilik kulolchilik va binokorlik sohalari yuksak darajada rivojlangan bu paytdagi asosiy madaniyat hunarmandchilik va savdo sotiq markazi hisoblangan shaharlar esa qiziltepa uzunqir yerqo'rg'on va afrosiyob shaharlari hisoblanadi oldingi mavzularda bu shaharlarning hozir qaysi hududga to'g'ri kelishi haqida ham ma'lumotlar aytib o'tilgandi qiziltepa yana bir bor eslatib ketaman qiziltepa surxondaryoda uzunqir va yerqo'rg'on hozirgi qashqadaryo hududi afrosiyob esa hozirgi samarqandning sharqiy qismi milotdan avvalgi sakkizinchi yettinchi asrlarga oid shahar e, hisoblanadi yozma manbalarda ta'kidlanishicha oltin kumush lal feruza madanlari qazib olinganligi hunarmandchilik rivojlanganligi haqida ham ma'lumotlar uchraydi bundan tashqari o'rta osiyoning sharq mamlakatlari bilan bog'langan qadimgi karvon yo'llarida olib boradigan savdo sotiq ishlari ham bu yozma manbalarda yozib qoldirilgan o'rta osiyodagi dastlabki tanga pullar meloddan avvalgi beshinchi to'rtinchi asrlarda zarb etilgan ekan e'tiborli bo'ling demak o'rta osiyo hududi bo'yicha eng qadimgi dastlabki tangalar meloddan avvalgi beshinchi va to'rtinchi asrlarda zarb qilingan zargarlik san'atining yuksak darajada rivoj topgani bugungi kunda o'sha britaniya muzeyida saqlanayotgan amudaryo xazinasidan ham bilishimiz mumkin o'sha zargarlik yaxshi rivojlanganligining isboti bu xazina bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda topilgan asosan oltin va kumush buyumlardan iborat bo'lgan ekan keyingi avzalimizda o'sha davrdagi shaharlar ko'rinishi qanaqa holatda ekanligi haqida ma'lumot berilgan qisqacha har bir shaharda ichki qal'a bo'lgan shaharning atrofi egallagan dehqon xo'jaliklarida ota urug'iga mansub katta katta oilalar kun kechirgan ya'ni shahar atrofida yashagan bular demoqchi dehqonlar qo'rg'onlari uy joy va xo'jalik xonalaridan iborat bo'lgan arxeologlar shahar va uy qo'rg'onlar atrofida dalalarga suv olib kelgan anhorlar va ariqlar izlarini ham topgan ekan shu bilan mavzumiz yakunlanadi va mavzumizdagi rasmlarni endi tahlil qilamiz demak ko'rib turganingiz bu rasm oltindan yasalgan ot arava nusxasi bu topilma hisoblanadi davri meloddan avvalgi beshinchi to'rtinchi asrlar ya'ni o'rta osiyodagi dastlabki tanga pullar bilan bir vaqtda ekan bunga ham e'tibor berib qo'ying ho'p keyingi rasm bu aguzuk amudaryo xazinasidan topilgan agar e'tibor bergan bo'lsangiz bu tasvir milliy valyutamizning dastlabki valyutalaridan biri yuz so'mlikda aks etgan tasvir hisoblanadi oltin blak uzuk rasmi amudaryo xazinasidan topilgan keyingi rasmda o'rta osiyolik jangchilarning demak e, ko'rinishi tasvirlangan bu rasmda o massagitlar kiyimi va qurollari tasvirlangan demak qanday ko'rinishda bo'lganligi bu taxminiy rasm xo'sh bu esa o'rta osiyolik jangchining bronzadan yasalgan dubulg'asi ya'ni boshni himoya qilish maqsadida jang oldidan jangga kiyib kiriladigan bosh kiyim ho'p bu esa o'sha afsonada tasvirlangan saklarni halokatdan saqlab qolgan cho'pon shiroq va bu s demak shiroqning zamonaviy rassomlarimiz tomonidan chizilgan taxminiy rasmi bu esa fors shohi dorobir taxtda o'tirgandagi holati xaritalarni boya aytib o'tdim e'tiborli bo'lamiz xaritalarni ham bu rasmda esa massagitlar malikasi tumaris tasvirlangan bu ham demak zamonaviy rassomlarimiz tomonidan chizilgan surat hisoblanadi hozircha o'ttiz birinchi mavzu bo'yicha aytadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi mavzularni har doimgidek takrorlang mustahkamlang ma'lumotlarni tushunishga va eslab qolishga harakat qiling keyingi video darslarimizgacha xayr omon bo'ling o'qishdan charchamang